Bank Moliya akademiyasida O'zbekiston Milliy banki ko'magida mamlakatimizda bank tizimini modernizatsiya qilish mavzusida xalqaro onlayn konferensiya bo'lib o'tdi. Unda Rossiya, Germaniya, AQSh, Hindiston, Qozog'iston kabi davlatlar bank tizimi mutaxassislari, xalqaro ekspertlar hamda Markaziy bank va Moliya vazirligi rahbar xodimlari ishtirok etdi. Anjumanda yurtimizdagi banklarni modernizatsiya qilish masalasi kun tartibiga qo'yildi. Buning uchun moliya muassasalarining innovatsiya, mijozlarga e'tibor, korporativ boshqaruv, ishonchlilik, moliyaviy barqarorlik, investorlar uchun jozibadorlik va oshkoralik, ijtimoiy javobgarlik, raqamlashtirish singari parametrlari ko'rib chiqildi. Maqsad mana shu tijorat banklari faoliyatida modernizatsiya jarayonlarini amalga oshirishni mezonini yaratish va bu mezonlar asosida reyting ishlab chiqish. Bank Moliya akademiyasi mana shu reytingni ishlab chiqishni oldiga maqsad qilib qo'ygan. Mana shu modernizatsiya jarayonlarini reytinglar asosida qaysi tijorat bankida qanday kechayotganligini ular ko'rishadi. Biz buni taqdim etganimizdan keyin bu reytingni, demak ular o'zlarini shu yo'nalishlarda qaysi yo'nalishda reytingi past bo'lsa, demak u jarayonda qandaydir keyingi bir bosqichni amalga oshirish kerakligi haqida o'zlariga tegishli xulosalar chiqarib oladilar. Anjumanda bank tizimining dolzarb muammolariga bag'ishlangan 10 dan ortiq ma'ruzalar tinglandi. Xususan, bugungi kunda O'zbekiston bank sektoridagi korporativ boshqaruv va transformatsiya jarayonlari haqida ma'lumotlar berildi. Hozirga qadar Moliya vazirligi va Markaziy bank tomonidan olib borgan ishlar natijasida bir qator xalqaro moliya institutlari va xorijiy auditorlik kompaniyalari transformatsiya jarayoniga jalb qilindi. Xususan, xalqaro moliya korporatsiyasi Ipoteka bank, O'zsanoat qurilish bank va Turon bank transformatsiya qilish jarayoniga, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Aloqa bank, Asaka bank, O'zsanoat qurilish bankiga, Osiyo taraqqiyot banki esa Qishloq qurilish bank, Aloqa bank, Agrobankni transformatsiya qilish jarayonlariga jalb qilindi. Milliy bank, Xalq bank va Mikrokredit bankda esa McKinsey, KPMG, Deloitte, PricewaterhouseCoopers kabi xorijiy auditorlik kompaniyalari transformatsiya jarayonlarini boshladi. Xorijiy mutaxassislar turli yo'nalishlar bo'yicha transformatsiya jarayonida e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlarga to'xtalib, o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Обратил внимание на важность этапа цифровизации. Agar raqamlashtirish bosqichiga nazar solsak, birinchi bosqich avtomatlashtirish, ikkinchi raqamlashtirish va undan keyingisi raqamli transformatsiya. Mazkur bosqichlarni ajrata bilish o'ta muhim. Avtomatlashtirish bu jarayonlarni maqbullashtirish demak. Boshqarishda raqamlar zarur bo'lgan bosqich esa raqamlashtirishdir. Ma'lumotlar asosida qaror qabul qilish madaniyati shakllanishi lozim. Raqamli maqbullashtirish orqali samaradorlikka erishish mumkin. Konferensiyaning ikkinchi qismida Bank Moliya akademiyasi tomonidan tashkil etilgan 3-case chempionat natijalari sarhisob qilindi. Saralash bosqichlarida 40 ga yaqin jamoa orasidan 6 ta guruh g'olib deb topildi. Avvalambor o'tda berilgan topshiriqlardan biri bu jamoa bo'lib ishlash. Jamoamizda 5 kishi bo'lib biz jamoa tuzdik. Jamoa bo'lib ishlaganimizda berilgan har bitta topshiriqlarni ijobiy tarzda hal qilishga harakat qildik. Case chempionatida yutayotgan mavzuyimiz monopoliyani tartibga solish. Monopoliyani tartibga solishda hozirgi kundagi monopoliya tarzi va kelajakdagi monopoliyani tartibga solish bo'yicha mavzuni kengroq yoritib berdik. Buning uchun bizda hozir O'zbekistonda tadbirkorlik faoliyatini ko'proq mustaqillashtirib berish, tadbirkorlarni qo'llash, davlat tizimini aralashuvini kamaytirish to'g'risida o'zimizni o'z fikrlarimizni bildirib o'tdik. Case chempionati boshlangandan beri O'zbekiston Milliy banki ko'magi bilan unda 3700 dan ortiq kishi ishtirok etdi. Ular orasida moliya universitetlari talabalari, shuningdek banklarning yosh mutaxassislari bor.